Rasululloh alayhissalom ahllarini, oilalarini xizmatda yugurib yelib xizmat qilardilar. Uydan chiqib ketib juda ham chiroyli xayrlashardilar. Kelganlarda ayollari juda ham chiroyli kutib olar. Azizlar, Rasululloh alayhissalom uy ishlarida yordam berardilar. Bugun kibringiz bormi, yo'qmi bilmoqchi bo'lsangiz, bo'lsak. Uy ishlarida xotinimizga yordam berishdan uyalyapmizmi, deyapmizmi? Biling, siz qalbingizda kibringiz bor siz. Bering yordam. Adyolni suvga tiqqandan keyin adyol 10 kilo, 12 kilo bo'lib ketadi. Kiloga olsin. Hajmi katta bo'ladi. Xotinimiz, qizimiz, onamiz uni qanaqa qilib siqadi uni? Ja zo'r krutoy bo'lsang, olib ber $600 ga o'zi yuvib, o'zi quritadigan 8 kiloli, 10 kiloli kir mashina. O'zi yuvsin, o'zi quritsin. Juda deriski bo'lsang, man bo'lsang, zo'r bo'lsang, olib ber. Ana zo'rligini shunga ko'rsa, to'yda urush chiqarishi ko'rsatma, va chotingni kerib olib sigaret chekishni ko'rsatma. Shunga ko'rsat. Hech bo'lmasa shu tomonlama yordam qilib qo'y. Rasululloh alayhissalom ahllarini, oilalarini xizmatda yugurib yelib xizmat qilardilar. Uydan chiqib ketib juda ham chiroyli xayrlashardilar. Kelganlarda ayollari juda ham chiroyli kutib olar. Azizlar, Rasululloh alayhissalom uy ishlarida yordam berardilar. Bugun kibringiz bormi, yo'qmi bilmoqchi bo'lsangiz, bo'lsak. Uy ishlarida xotinimizga yordam berishdan uyalyapmizmi, deyapmizmi? Biling, siz qalbingizda kibringiz bor siz. Bering yordam. Adyolni suvga tiqqandan keyin adyol 10 kilo, 12 kilo bo'lib ketadi. Kiloga olsin. Hajmi katta bo'ladi. Xotinimiz, qizimiz, onamiz uni qanaqa qilib siqadi uni? Ja zo'r krutoy bo'lsang, olib ber $600 ga o'zi yuvib, o'zi quritadigan 8 kiloli, 10 kiloli kir mashina. O'zi yuvsin, o'zi quritsin. Juda deriski bo'lsang, man bo'lsang, zo'r bo'lsang, olib ber. Ana zo'rligini shunga ko'rsa, to'yda urush chiqarishi ko'rsatma, va chotingni kerib olib sigaret chekishni ko'rsatma. Shunga ko'rsat. Hech bo'lmasa shu tomonlama yordam qilib qo'y.